İctimai tarmoqlarda azizlar, sizu bizi xursand qiladigan holatlar ham uchrayapti. Sizu bizi dilimizni ranjitib, xafa qiladigan holatlar ham uchrayapti. Bunga alohida to'xtalishim. Endi mavizani yoki bir insonga gapirishni odobi odatda o'zi yakka bo'lsa, o'zini ismini aytib gapirilaveradi, lekin bu jamoatga gapirilayotganda albatta bir shaxsni imkon darajada o'zini aytishlik to'g'ri kelmaydi. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda bir video rolikni ko'rib, ochig'ini aytganda dilim qattiq ranjidi. Ranjishligi biz tepada zikr qilib o'tgan xalqimiz uchun, vatanimiz uchun vaqtini berib, jonini berib, xizmat qilayotgan xodimlarni padarlariga, ishlariga, kiygan formalariga judayam haqoratlarcha so'zlarni gapirilgan bir video rolikni ko'rib, ochig'ini aytganda judayam dilim ranjidi. To'g'ri, inson har xil holatda bo'ladi. Bu lekin har xil holatda bo'ladi degani, bu har xil gapni gapiraversin degani emas bu. Shuning uchun xalqimizda bir maqol bor: nonni katta tishlasang ham, gapni katta gapirmagin. Bu bejiz emas, chunki bizning bobolarimiz juda ham zukko, zaki bo'lishgan, bilimli bo'lishgan. O'sha bobolarimizning og'izlaridan chiqqan gaplar sizu bizga maqol nomi bilan yetib keldi. Bu degani o'sha bizga ota bobolarimizni qoldirgan chiroyli meroslari, bu nasihatlari hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalomning hadislari bor: ota-onalaringni so'kmanglar dedilar. Shunda sahobalar hayron bo'lishib, ey Rasululloh, qanday farzand o'zini ota-onasini so'kadi dedilar. Kim agar birovni ota-onasini so'ksa, xuddi o'zini ota-onasini so'kkandek, sabab uni ota-onasini ham qolganlar so'kadi. Natijada o'zini ota-onasiga ham so'kish olib beradi dedilar. Azizlar, otani, onani o'rnini albatta bu haqida alohida to'xtalishdi, hojat yo'q deb bilaman. Ota-ona haqida judayam ularni qadrlarini, hurmatlarini joyiga qo'ygan xalq biz, millat biz. Alhamdulillah, Xudoga shukur. Shuning uchun avvalo bir kasb egalarini bir xato tufayli yoki bizga yoqmagan ish tufayli butun kasb egalariga bir gap gapirib yuborishlik. Masalan, bir usta bo'lsa, bizga noto'g'ri ish qilsa, butun ustalarni haqorat qilishlik. Yoki bir san'atkor bo'lsa, bizga yomon ish qilsa, butun san'atkorlarni so'kishlik. Yoki bir sportchi bo'lsa, yoki o'sha bir dona, ikki dona sportchini qilgan bizga yomon ish tufayli butun sportchilarni so'kishlik. Yoki bitta ikkita ahli ilm deymizmi, qo'shtirnoq ichidagi shularni qilgan xatosi yoki gapirgan bir xato gapini turib butun ahli ilmlarni haqorat qilishimiz, xullas hamma kasb egalarida unutmaylik kamchilik bo'ladi. Lekin o'sha bir dona yoki ikki dona bir kasb egasini xatosi bilan butun kasb egalariga haqorat so'zlarni gapirishlik, bu juda ham juda katta bir beodoblik hisoblanadi. Islom yulduzi kanali, dunyoga mukammal nigoh. Shuning uchun ehtiyot bo'laylik. Bir gapni gapirishdan oldin o'ylab gapiraylik. Luqmon hakimdan so'rashgan ekan: siz unchalar chiroyli, nasihatli, hikmatli so'zlarni gapirishni qayerdan o'rgandingiz? Biror marotaba og'zingizdan shu yomon gapni eshitmaganmiz deyishganda, ko'zi ojiz bandalardan o'rgandim degan ekanlar. Shunda qandoq deyishganda, ko'zi ojiz odam qadam tashlashdan avval hassasida yuradigan yo'lini hassada paypaslab urib-urib keyin qadam bosadi. Anam xuddi shuni singari, bir gapni gapirishdan oldin chuqur o'ylab keyin gapiraman degan ekanlar. Shuning uchun o'ylamay gapirilgan gap bizni dushmanimiz bo'ladi, Xudo saqladi. Shuning uchun har bir gapni gapirishdan avval o'ylab, bu gapim yolg'on emasmi, bu gapim tuhmat emasmi, bu gapim birovni dilini ranjitib qo'ymaydimi va hokazo shunga o'xshagan bir fikrlarni qilib gapirsak, maqsadga muvofiq bo'lardi. So'zim nihoyasida Alloh taolodan bir so'rab qolamanki, Alloh taolo shu yurtimiz ravnaqida, kelajagida kimiki qandoq bir xizmat qilayotgan bo'lsa, harakat qilayotgan bo'lsa, niyat qilayotgan bo'lsa, Allohdan so'raylik, Alloh madadkor bo'lsin, Alloh o'zi yordam bersin. Bularni niyatlariga yetib, shu xalq uchun, yurt uchun shunaqangi bir chiroyli xizmatlarda, yordamlarda qilishiklarini Alloh o'zi nasib qilsin. Hammamizga o'zi nasib qilsinki, shu qaysidir ma'noda shu yurt, vatan, xalq ravnaqida o'z hissamizni qo'shishimiz Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Alloh taolodan hammamiz shunaqangi bir ulug' kunlarda, Ramazon kunlarida mana o'tiribmiz. Allohdan so'raylik, kelajakda Alloh yurtimizni yerdan, osmondan keladigan balo ofatlardan,
o'z panohida asrasin. Yomon kasalliklardan o'z panohida asrasin. Yana Allohdan so'raymiz, shu musibat yetgan hamyurtlarimizga Alloh sabr bersin. Yo'qotgan dunyolarni Alloh taolo ziyodasi bilan o'rnini o'zi to'ldirib qo'ysin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.